Hang Sanjar bir o'yin o'ynab. Ey, bu yerga bu yerga. Oyna dim boshqacha-ku, ey. Ha? Boylarnikidan bu yoqqa. Ha, dim boshqacha-ku, ey. Assalomu alaykum do'stlar, yaqinlar. Hamma ishlarni omad, jonlar sog'mi? Ina bugun bir dayini o'yina, jiyanni o'yina, xudo xohlasa bir shunday darvoza qo'ydik. Endi buni F deymizmi, P deymizmi, ish qilib shunday shaklga keldik buni xudo xohlasa. Aynalarni qalin aynalardan qo'ydik, yana xudo xohlasa chiroylisidan eshiklarimiz ina ochilishi, ina beklanishi. Ina. Ina. Ko'rdingizmi? Doyi tushunmadi turibdi kamera, tushmasang tushunmayapti oday jiyana jadin. Keyin baraka. Ey, haqiqatdan ham bu yerni ochdi aynan. Ha? Haqiqatdan ham oynani ochdi lekin bu yerni. Endi xudo xohlasa to'y boshlayapti, nasib etsa doyi. Eshiklarni hozir ustalar keldi remontini. Remont bo'lgandan keyin dim boshqacha bo'ladi kerak xudo xohlasa. Hamma ishlarni omad, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bizlarni kuzatib boshla davom eting. Telefon nomerlarimiz 93 773 26 07. Aloqadamiz. Hamma ishlarni omad. Qani endi qo'yinda o'chiring.